Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Biz Andijon moshina bozoridan zasorga moshinalarni birin-ketinlikda e'tiborlaringizga havola etish uchun yetib keldik va syomkalarimizni boshladik. Ming afsuski, mana bu yo'llar Polni, Captiva, Malibu bo'lasi ko'ryapsizlar. Captiva, Malibu bozorlar deyarli bo'sh. Juda kam moshina, lekin imkonimiz bo'lsa chiqqan key moshinalarni barchasini sizlarga e'tiborlaringizga ko'rsatishga harakat qilamiz. Albatta, mehnatlaringizni munosib baholab, bitta-bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hozir birinchi ko'rsatadigan moshinamiz Malibu 2 1.5 avionlik turbina dvigatellik 42 ming probeydagi qop-qora Malibu 2. Do'stlar, nomerlari chiqmasligini egalari iltimos qilgancha, o'shaning uchun imkonimiz darajasida nomerlarni ko'rsatmaslikka harakat qilyapmiz. Ko'rib turgan Malibu'lar do'stlar, kraskasi toza, 42 ming yurgan, o'sha kommentariyada so'ralgan 1.5 avionlik turbina dvigatelligidan bu do'stlar. Xo'p, mashinani mana balonlarini ko'ryapsizlar, yangi. Balonda chiqim yo'q hozirgi, yangi qo'yib qo'ygan egalari. Hozir buni narxi bilan egasining nomerini aytamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, batafsil ma'lumotlaringizni egalaridan olasizlar. Lekin bizga aytilayotgan ma'lumotlar kraska toza 42 ming yurgan 1.5 turbo. Bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan Sof Savdoydir magazinida skidkalarimizni qabul qilib oling. Mana shu mahsulotlar oqdog'onlarni yo'qotib beruvchi mahsulot hisoblanadi. Bir hafta davomida tanani rang bilan bir xil qilib turuvchi kremlar ham bor. Yurak kasallari bo'lishi mumkin. Pistalar kasallarini yo'qotib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimizni sovunlari bilan olinglar. Bo'g'im og'rig'i, axil qo'ldagi og'riqlar bo'lishi mumkin. Kremlari, mazlari, mana kapsulalari bor. Yosh kattalar ota-onalarimizga zo'r yordam beradi. Uglilarni yo'qotib beruvchi, yoshartiruvchi mana kollagenlarimiz bor, kremlarimiz bor, parashok ko'rinishdagisi bor. Agarlarimizni oyog'i sasiydigan agarlarimiz bo'lishi mumkin. Tanadagi kerak tuklarni yo'qotuvchi mahsulotlarimizdan bor. Shu mahsulotlarimizga bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan skidklarni e'lon qilamiz. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Shu do'stlar. Hop, mashinaga mana e'tibor bersanglar, mana bunaqa 50 dollarlik ko'rik, mana bunaqa qimmatchiq bo'lib taqib qo'yilgan. Aka, o'shani stop qilib turing. Magnetofonda. Stop qilib tursak bo'ladimi? Mana. Do'stlar, salomlari. Aka, narxi necha bo'ladi endi buni? 23.5 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Faqat naqdga beriladimi yoki barter variant savdo qilinaveradimi? Varianti yo'q, barter. Barteri bor, varianti yo'q. Savdosini aytib qo'yamizmi? Unchaga bermadi, uncha qo'shib berarkan. 21 ming naqdga berilmagan, olib foydalanishga 21 ming dollarga berilmayapti. Do'stlar, mana 21 mingga o'sha kamini qo'shasiz. Mana shu Malibu 2 ni olasiz. Qiziqqanlarga nomeringizni aytib qo'ying. 97 kod bilan 292 70 70 telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini ham egalaridan olinglar. O'zingiz bilsang aka. Do'stlar, kommentariyada yozib qoldiringlar, kimni yana qanday mashinalar qiziqtiradi. Biz imkonimiz darajasida barcha so'ralgan mashinalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Yana shu o'rinda bitta narsani eslatib qo'yaman do'stlar. Telegramda ham Avtobozor deb nomlab kanal ochib qo'yganmiz. Xohlasa Telegramdagi kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysalaringiz, u kanalimizda ham do'stlar o'zlaringiz o'sha obunachilarimiz tomonidan bizga jo'natilgan mashinalarni, sotiladigan mashinalarni, turar joy ko'chmas mulklarini e'tiborlaringizga havola etib ko'rsatishga harakat qilaman. Albatta, kanalimizga, Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab qo'yasiz degan umiddaman. Telegramdagi manzili mana shu videoning opisaniyasida hamda kommentariyasida bo'ladi do'stlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Malibu'larni ko'rsatishda davom etamiz. Navbatdagi Malibu 1 oppoq svetdagi 3-chi pozitsiya 2012 yil ishlab chiqarilgan 167 ming yurgan deb aytib o'tilayotgan Malibu 1. Do'stlar, aytib o'tganimizdek 3-chi pozitsiya mashina. Kraskasini so'raganda mana shu joyida ozgina joyida petni olsa, ko'ryapsizlar, oldi krillarda ko'rinib ham turibdi. Va orqa krillarda yana shunaqa ozgina joyida petni olsa bor deb aytib o'tyapti egalari. Mashinani yurgani 167 ming ekan. Balon holatlari mana ko'ryapsizlar, yaxshi. Balon holatlari, Arivo balonlar. Demak, mana quyoshda bilinib turdi mana. Ko'ryapsizlar, mana shu tib yog'ida mana. Qarich diametr o'rtacha shunaqa qofda. Xo'p, bu yerda mana salonni ko'ryapsizlar. 161 ming ekan bo'lsa, 161 ming 74 km yurgan monitorlarni ko'ryapsizlar, avtomatik korobkasi hamda barlari va kojinli jihol bo'lishini bilasiz o'zlaringiz. Gaz bor. Gaz qo'ygansiz. Gaz bor. Tirikchilik bizniki. Aha, aytib deb sotiladi hali ko'pchilik hali. Ichi g'umulliydi. Qanaqa ekan? Telefon qilib so'rasammi ekan deganlarga mana oldini aytilyapti, tirikchilik. Endi bu degani nima emas? Xo'p, gazi bor mana aka, gazi yangi gazi. Gazi 100 talik temir metan. Ham narsa nima tepadagi? 4-chi pakelaydi. 4-chi pakelaydi, shunaqa narsalari bor. Ko'rasiz, kabellar bilan bir nimalaridir. Nima qilib beradi? Nima anaqaga emulyatordiki-da u?
emulator dikali benzinga gazga ulanib ketgan. Ha, tushunarli. Hali yoq beribdi benzinga. Ha, tushunarli. Xo'p, ko'ryapsizlar, sasiyani yaxshi kraskasini aytdik, yurgani 161 ming ekan. Motorini bilasizlar, 2 to'r obyomli motorda bo'ladi, 169 dan 168 dan 60 kishilik. Texnik holatini yaxshi, minishga tayyor, gazlari bilan deyapti egalari. Hozir buni narxini bilamiz, qani narxi ma'qul kelsa, prem egalariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aka, narxi necha pul buni? 13 deyapti, 13 ming kami bor kelishiladi. Katta sotilish bahosi emas, realni har dollar puliga qarab kelishiladi. Faqat naqd pulga berasizmi, barter variant savdo qila olasizmi? Demak, Gentra yoki Cobalt Nexus 3 mashinalaringiz bo'lsa, plus minus kelishilgan holatda barterga savdo qilinavorar ekan. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? 93 kodi bilan 445 1139 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini prem egalaridan olinglar. Bozoringiz bo'lsin aka, savdosi bo'lmadimi hali buni? Bermaganingizni aytib qo'ymaymizmi? 12000 bermadi. 12000 naqdga berilmadi bo'lsa, 1-2 so'm kamini qo'shganga beriladi. Demek 12000 ga ozgina qo'shasiz, 3-chi paysda oppoq rangdagi Malibu 1 ni olasiz. Buni ham Andijon mashina bozorida 2013 ga 16 Malibu 1 16-yil sotib olib minilgan deb aytib o'tilayotgan stalnoy rangdagi kraskasi toza, birinchi paysda. 106 ming yurgan. 106 ming probeyda. Gaz bormi? Pakalini gazi bor. Demak, 4-chi pakalini metan gaz qo'yilgan. A, propan. Do'stlar, 4-chi pakalini ko'ryapsizlar. Hech chiqmaydi yonidan. 4-chi pakalini alada hech chiqmaydi, bilasiz o'zlaringiz. Uchlarda ancha-muncha chiqadi. Aytish kerak uni. Xo'p, yurgani qancha dedik? 106 ming. Kraskasi toza dedingiz? Toza kraska. Kraska toza, 106 ming yurgan. Salon mana do'stlar. Ichlari ham akkuratni chiroyli holatda 106 ming yurgan, mana ko'ryapsizlar. Xo'p, mexanik korobka. Birinchi paysda mashina tiridik, ko'rdik. Oynada tonirovka. Ruxsat qaniq aka tonirovkani? Ruxsati bor ekan tonirovkasini. Mana shu tagida zapas baloni o'sha 48 tali bo'lishi kerak adashmasam. U kattadan ekan do'stlar, 65 talimi, 61 talimi o'shaqadan ekan do'stlar, kattadan ekan. Captiva'larga qo'yishadi zapas kasini uning o'shandan ekan. Demak, bitta to'ldirib olib 5 kilometrgacha yuradiganidan bu aka. 400 dan oshadi. Chunki 48 tali ikki o'zi Malibu 1lar 350 400 gacha yuradi. Atak bu 61 tali ekan, hisobinglar chiqarib olasizlar do'stlar. Ha, 62 talimi. Ko'pchilik propanni ham narxini aytib o'tib ketgan deydi. Do'stlar, propan hamma viloyatda har xil. Masalan, Andijonda birmuncha qimmatroq, 3,5 ming 4 ming oralig'ida. Farg'ona taraflarida, Qo'qon taraflarida arzonroq 3000, 2700 li joylari ham bor. Namangan tomonlarida ham o'sha 3,5 ming, 3 ming atrofida do'stlar. Buni narxi necha pul aka? 14. 14 ming kami bor kelishiladi. Variant barter? Kelishiladi. Nomeringiz 99 kod bilan 639 9161 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini prem egalaridan olinglar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Malibu 1 ning qop qorasi 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan. Mashina do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Andijon mashina bozorida turibdi. Buni kraskasini top toza 102 ming yurgan deb aytib o'tyapti egalari. Charm qo'y yumshoq balon qo'yilgan, to'rtta yangi balonda mashina. Gazlar italyanskiy ekan do'stlar, orqasidan boshlab yubordim. Hop. Mana do'stlar, ustali temir metan. Ha, kamat tashi. Tagida mana zapas balonlarigacha. Yili nechki? 2013 ekan aka. Pulichi pulini aytmadi. 102 ming yurgan. Pulini aytdi, hozir uje xayolimdan ko'tarilib qoldi. Hozir chaqiramiz egasini. Xo'p, tonirovka. Xo'p, mashina birinchi pozitsiya do'stlar, Malibu 1 ni 1. Xo'p, salon. O, mana 102 ming yurdi, mana 100 ming ekan do'stlar. Egalarini o'zi ham adashadi. O'zlarining kunda bilasizlar o'zlaringiz. 100884 km yurgan. Bu yerda mana ko'ryapsizlar. Mexanik korobka birinchi pozitsiya. Texnik holatlarini so'ragandim. Kraskasi toza, motor xaloy korobkalar yaxshi, chiqim yo'q, tayyor gazlar qo'yib qo'yganmiz. Xudo xolasa oladi minnat deb aytib o'tyapti egalari. Hozir buni narxini bilamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqib olasizlar. Jamoliddin aka, narxini aytaylik.
Neç pulun narxi aka? Pulini 15 ming deyapti. 15 ming? Toza. Kami bor. Kelishiladi. Kelishamiz. Savdosi aka, buni qanaqa bo'ldi? Savdosi endi bo'ladi. Ertalabda turib bo'lsa, baholasi aloqaga chiqa olasizlar. Nomeringizni ayting. 94562-9650. 94 kod bilan 562 9650. 9656 ga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Variant barter bo'ladimi aka? Barter bo'ladi. Barteri bor, varianti yo'q. Hozir e'tiborlaringizga Malibu 2 ni umuman boshqachasini ko'rsataman do'stlar. Ko'pchilik bizdan kommentariyada so'rardi, agar dehqon egalaridan uchrab qolsa, ishonchli Malibu'lar chiqarib qolsa, chiqaring aka deganlarga marhamat do'stlar. Hali bozorga kirmagan, stoyankadan syomka qilyapmiz. Mana mashina bozorining tashqarisi stoyankada turibdi dehqon egalaridan. Срочно pulzarlov qol, sotamiz uka deb aytib o'tyapti egalari. Mashinaning qiziq joyi do'stlar, ishlab chiqarilgan yili 2017-yilda ishlab chiqarilgan, lekin 1.5 obyomlik turbina dvigatellik. Bu koreyskiy zborka emas, amerikanskiy zborka. Amerikadan olib kelingan mashina. Buni bilasizlar o'zlaringiz, 2018-17-yilda ishlab chiqargan Malibu 2lar 204 atmosferli motorda chiqadi. Bu amerikanskiy zborka bo'lganligi uchun o'sha 1.5 turbo o'sha Amerikadan olib kelingan. Kraskasi top toza, 93 ming yurgan, texnik holatlari yaxshi. 4 ta yangi yumshoq mamnaqa Nexon ko'ryapsizlar. 7000 balonga qo'yib qo'yilgan deb aytib o'tilyapti egalar tomonidan. O'zlaringiz ham ko'ryapsizlar mashinani. Mashinaning saloniga yana mana bunaqa e'tibor berib qo'ysa, bular aslida materialni obshipka bo'ladi. Mana bu yoqlar kojinni qilingan, polni kojinni bunaqa kalonkalar qo'yilib, e'tibor berib qo'ysa mana. Xo'p, yurgani mana 93853 km yurgan do'stlar. Mana Malibu 2dan zavodskiy roli, monitori bu yoqda. Xo'p, yana nimalarni aytamiz o'sha biz bilgan avtomat korobkasi. Mashina mana komplekt tarzda, mana shu barlari, mana bu yoqlari mana komplekt tarzda bir xil svetda ko'ryapsizlar mana. Bir xil svetda mana shunaqa qoplama qilingan. E'tibor berib qo'yasizlar do'stlar. Xo'p. Mana orqalari. Shunga e'tibor berib qo'yasizlar do'stlar. Xo'p, demak o'sha salondagi chexoliga moslab mana bunaqa narsalar ham qilingan ekan-da, ko'ryapsizlar do'stlar. Xo'p, mana tayyor zapas balon va poliga e'tibor beringlar. Bizim mashinalar ochib bu qilinganmi poli ham? Ham qilingani shunga. Ko'ryapsizlar? Poli, hozir yonini ham ko'rsatdim sizlarga, poli hamda mana shu mashinada polni shunga qilingan. Mana shu krilalargacha e'tibor berib qo'ysa, krilalargacha shunga qilingan ekan mashina. Kraska toza, 93 ming yurgan, texnik holati yaxshi, old orqa polnik patronik, 4 ta yangi balonda. Xullas mana shu mashina sotilar ekan do'stlar. Aytib o'tganimizdek, buni eng qizig'i o'sha dehqon egalaridan hamda 1.5 obyomli turbina dvigatel bo'lishiga qaramasdan benzin tanlamaydi bu. Egalarini aytish bo'yicha biz har qanday benzin quyyapsiz. Benzin tanlagan yo'q, hali muammosi bo'lmadi. Ham trassada boshqada o'zini yaxshi qilyapti. Amerikanskiy zborka bo'lganligi uchun birmuncha ustunliklari bor ekan deb aytib o'tyapti egalar endi. Aha, aqlliroq. Bizda bilasizlar, O'zbekistonda sotilayotgan Malibu 2lar o'sha Koreyadan olib kelinayotgan koreyskiy zborka. Bu prямо o'sha Chevrolet bilasizlar, Amerikani kompaniyasi, o'sha Amerikani o'zidan ishlab chiqarilgan mashina, maxsus olib keltirilgan mashinalardan. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, hozir nomerlarini aytamiz, aloqaga chiqa olasiz. Ushbu mashinaning narxini 2000 ozgina o'tib beramiz. 22 ming, ozroq kami bor, kelishamiz deb aytib o'tyapti egalari. Agar realni mana shunaqa Malibu 2ni sal pul yengiroqidan olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Chunki kommentariyada ko'pchilik so'raydi bizga 20 ming 22 ming atrofida aka dehqon egalaridan bo'lsa chiqarib qoling, bozordagilar 25 ming 26 ming aytibaryapti deganlar uchun mana do'stlar variant. Qiziqqanlarga nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan 976 4111 ga telefon qilib batafsil ma'lumotni prям egalaridan olinglar do'stlar. Ushbu mashinani Andijon mashina bozorini stankasidan syomka qilyapmiz. Agar yaqin o'rtada bo'lsanglar, akamiz bilan telefonlashinglar. Kelib ko'rib mashinani minib, ma'qul kelsa ana dogovor qilaverasizlar. Hujjatlarda muammo yo'q, xudo xolasa. Narxini kelishib qolsanglarla do'stlar, 1 soatda agar natasi o'chirib turmasa, 1 soatda nomingizga yetadigan mashina. Buni aytilgan raqamda aka anaqalar ham bormi, nima deydi? Telegram, ijtimoiy tarmoqlar ham bormi? Telegram bor shunda. Do'stlar, aytilgan raqamlarga Telegram raqamlari ham bor ekan. Bemalol agar uzoqroq joydan yoki internetdan aloqa chiqmoqchi bo'lsalaringiz ham o'sha raqamlarga Telegram ochilgan. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Yaxshi narx aytdi aka, 22 ming kami bor, kelishamiz deyapti. Telefon qilaverasizlar.